Qandaysan, Guli, charchamaysan? O'zimni to'yni чётко qilib o'tkazib bilasan. Dada? Dadasi qamalganini aytmagandiz-ku. Hammasi tez bo'lib ketganda. Issiq ovqat yemaganimga mancha bo'lib ketuvdi. U yoqda sovuq ovqat beradi. Ha? Sen bari tushunmaysan. Dada, nima qilyapsiz? Toza havodan bahramand bo'lyapman. Molxonani oldidami? Aytdim o'zim ham, bir neto narsani hidi kelyapti. Shuncha mehnat qilib boqqan ho'kizlarim qani? To'yga sotdik, dada. Voy, shuncha ho'kiz bitta qo'ydi deb жалко ketibdi-da. Ha? Ba, shu narsa. Onang qani? Onam sizni kutdi, kutdi. O'ldimi? Yo'q, xolam uyga ketdi, ertadan qaytarkanlar. Nima yig'layapsan aka? Piyoz artyapman, ko'rmayapsizmi? Odam mehnat qilish kerak. Yomon ish qilish kerak emas. Yomon ish qilib men nima ko'rdim man? Mehnat qilish kerak, sport bilan shug'ullanish kerak. Mehnat qilgan odam charchamaydi. Lekin men charchadim. Hozir kirib uxlayman. Uzr, dadajon o'zi qachon qamalganlar? To'yimizdan bir kun oldin. To'yimizga 5 kun bo'ldi-ku. Скорость.